Yaqinda blogger va publitsist Shokir Sharipov Toshkentda yakka tarzda piket o'tkazdi, ya'ni vazirning iste'fosini talab qilib, bu o'nlab mahalliy va xorijiy mediada yoritildi. Vazirning iste'fosini so'ragan talab chiqqanidan vazirning o'zini xabari bormi? Bu bo'yicha axborot kiritilganmi va u qanday bir reaksiya bildirdi? Vazirimizga bu bo'yicha aniq axborot berdik biz. Mana shunaqa holat chiqdi deb. Vazirimizni o'zlari ham ijtimoiy tarmoqlarni doimiy ravishda kuzatib boradi. Bu bo'yicha axborot berdik. Ben bu jurnalistga qo'ygan savolim shu bo'ldiki, aniq qanday savol javobi bo'lsa, biz ochiqmiz. Kesin bu odam yoki biz o'zimiz boraylikda shu savol javobiga beraylik. Aynan ko'rsatilgan u yerda ketgan intervyuda bironta aniq masala ko'rsatilmagan. Faqatgina matbuotga yetilgan matbuot aniq bermayapti yoki xodimlarni yoni olyapti. Boshqa qilgan holatlar bor. Lekin aniq savol yo'q. Menga muxbir aytdiki, bizni bu xodim chaqirtirdi. O'sha Shokir Sharipov bizdan chaqirib, men piket qilmoqchiman. Shu masalani yoritib beringlar deb aytdi, dedi. Demak, Avazbek BBC ni muxbir. Men aytdim, agarda shu masala bo'yicha siz bizdan izoh so'rasangiz, har bir savolga javob berish tayyormiz. Kerak bo'lsa o'zimiz boramiz shu joyga. Biz qonun bilan belgilangan jamoatchilik bilan ishlaydigan aniq xizmatmiz. Lekin shu paytgacha men nechuk o'tgan bo'lsa albatta gaplash, nima muammosi bor? Bu odamni nima muammosi bor? Men hattoki hayron bo'ldim. Biz u odam tanimas ekanmiz ilgari. U kunuzi kolumnist ekan. Uni menga Avazbek aytdi. Biz akazovitsi bu odamni bilmas ekanmiz. Shu bo'yicha keyin men chiqdim. Biz menga aloqaga chiqsin. Mana shu savol aniq savol. Vazirimiz, rahbarimiz aniq topshiriq berdilar. Gaplash, nima muammosi bor? Bo'ldi, men aytaman u odamga muammoni. Sizga agar anaqa bo'ladigan bo'lsa, men bog'lab beraman dedim. Mana Avazbek bilan gaplashgan gapimiz. Lekin shu vaqtgacha bu odam chiqmadi, gaplashmadi va qaysidan bir aniq savollar qo'ymadi. Haqiqatan ham Shohrux aka, xafa bo'lmang, butun boshlik tizimning qalqoniga aylanib qolgansiz qanaqadir ma'noda. Yomon gap ham sizga keladi, yaxshi gap ham sizga kelaveradi. Lekin so'nggi paytlarda O'zbekistonda ichki ishlar tizimiga oid juda ko'plab voqealar sodir bo'ldi. 15 yoshli bola deymizmi yoki Navoiydagi mahkumning vafoti yuzasidan ichki ishlar vazirligining iste'fosini talab qilish yuzasidan, lekin nimagadir Po'lat Bobojonov ko'rinish bermaydi. Mana shunaqa holatlarga o'zi izoh berib chiqmaydi. Boshqa ko'plab xorijiy mamlakatlarda vazirlarning o'zlari chiqadi, o'zlari munosabat bildiradi. Hattoki matbuot anjumanlarida ham biz Po'lat Bobojonovni ko'rmaymiz, ular bilan yuzlasha olmaymiz, to'g'ridan-to'g'ri savol bera olmaymiz. Nima uchun ular matbuot anjumaniga kelmaydi yoki sizlar ayta olmaysizlarmi, buni talab qila olmaysizlarmi? Ichki ishlar vazirligi juda ko'p yo'nalishli tizim. Ichki ishlar vaziri deyarli bir yilda mana 3dan 2 qismini mana hozir agar 10 oy hisobda 200 kundan oshiq viloyatlarda bo'ladi. Viloyatlarda tizim faoliyati bilan tanishishadi. U yerda lekin mana kunuz biladi bu narsani. U yerda agarda to'qnash kelsa, albatta jurnalistlarni va ommaviy axborot vositalarining savollariga javob beriladi. Endi tizimni oladigan bo'lsak, juda ko'p yo'nalishli bo'lgani uchun vazirni o'rinbosarlari bor. Aynan qonun bilan belgilangan jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan ishlaydigan tizim bor. Bu bizni axborot xizmati tizimi. Siz murojaat qilsangiz, biz agarda sizga savol javob bera olmasak, agarda vazir o'rinbosarlari bu savolga javob berilmasa, albatta vazir shaxsan o'zlari bu narsaga javob beradi va bu narsani yo'nalishini ko'rsatib beradi. Lekin hozirgi paytda bu narsaga bizda demak olib borilayotgan ishlarni, jurnalistlarni, jamoatchilikni savol javoblari bilan ochiqligimiz bizni tushunishimiz bo'yicha keng va barcha holatlarni qamrab olgan. Shunga biz haqiqatan lekin bitta tarafdan e'tirozimiz to'g'ri bu narsa e'tirozlar. Biz endi nima qilamiz? Bundan keyin jamoatchilikning e'tirozini inobatga olgan holda ichki ishlar vazirini shu viloyatlardagi olib borilayotgan ishlar, o'rganishlar va jamoatchilik bilan olib borilayotgan faoliyatlarini kengroq yoritib boramiz. Albatta bunga jurnalistlarni ham chaqiramiz har vaqtida. Buni o'zingiz ko'rib guvohi bo'lasiz. Hozir yuqorida Qalampir muxbiri savol berdi, ya'ni vazirim uchun uchrashmaydi. Siz o'sha viloyatlarga chiqish bu dedingiz. Menimcha bu ishni hamma vazirlar qiladi. Hattoki vazirdan menimcha lavozim darajasi yuqori bo'lgan senat raisi jurnalistlar bilan juda ham bir inoq ko'p tadbirlar o'tkazadi. Bu vazirdan boshqa vazirlar ham, masalan, uchun bosh vazir o'rinbosarlari matbuot anjumanlari o'tkazadi. Nima uchun sizlar vazirlar o'tkazmaydi? Bu juda ham ko'pchilikka qiziq. Sizlarda aytib
Açıkça kopal bana da bir duflar izletmeydim. Yok ki vazirde olsa yokmuş şahs mı? Bu köpçülükçe kızıldı o çoğun. Ha, kere, bize şimdi etik gerek, oya kılışımız gerek. Vazirimiz bir yılda iki mertte, camatçilik aldı da, hısabat verildi. Sinat okul, sinat. Bu narsa doimiy ravishda yoritib boriladi. Undan tashqari viloyatlarga borganda vazirimiz u yerdagi ommaviy axborot vositalari, televideniya va boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham savollarga javob beradi, chunki ular ham taklif etiladi. Bizni aybimiz bu narsani yorita olmayotganlikda, dur balki. Shuncha siz hozir savol beryapsiz va iltimos sizdan qo'pollashmang. Bu masala har biri, demak, e'tiborda bo'ladi. Agar da siz bu narsani ko'rmagan bo'lsangiz yoki bu narsadan xabaringiz bo'lmasa, bu vaz mana kuni qayerga bordilar? Yo'q, maqsadda, oxirgi vaqt. Vaz mana bundoq qilaylik-da, sizlar hozir bu masalani chi bunda qo'yamiz. Ana qonun bilan, jamoatchilik bilan ishlaydigan, ana xizmatli belgilangan. Va vazirning o'rinbosarlari bor. Agar da sizlarni masalangizlar yechilmasa, agar da sizlarni masalangizlar yechilmasa, lekin vazirlar ko'rishadi. O'rinbosari bo'lsa ham matbuot kotibi. Yaxshi, takliflaringizni yetkazamiz. Men sizni tushundim. Takliflaringizni yetkazamiz. Rahmat. Masalani yetkazamiz.